Ey do'stim, ey do'stim, davlating, imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Zeb ziynat ustunmas ota onangdan, mol davlat ustunmas ota onangdan, hashamat ustunmas ota onangdan, maishat ustunmas ota onangdan. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bugun qadah tutib turgan dilbarlar, yiqilsang bir kunda tashlab ketarlar. Odam bo'lib ortga solgil bir nazar. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarida sabr beshigi, ajinlar qatori jabr beshigi. Biz ochib kirmasak mehr eshigin, qarsillatib yopsak qadr eshigin, ulgur ochilmasdan qabr eshigi. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey do'stim, ey do'stim, davlating, imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bu dunyo nimadir, bu dunyo o'yin, bugun yutsak erta yutqazish tayin. Boshqa ishingni qo'y, ey Ahad Qayyum, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bor boyligu naqding shular emasmi? Bor davlatu taxting shular emasmi? Axir sening baxting shular emasmi? Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey do'stim, ey do'stim, davlating, imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin.